Toshkentdagi savdo do'konlarining biridan sotuvchining e'tiborsizligidan foydalangan fuqaro 10 million so'm naqd pul o'g'irlab ketdi. Mazkur jinoyatni ish yurituviga olgan tergovchining bizga ma'lum qilishicha voqea Bektemir tumanida joylashgan Ko'klamgi vodiy bozorida taxminan soat 18:30 larda sodir bo'lgan. 1977-yilda tug'ilgan Dilmurod ismli shaxs go'yoki xaridor sifatida kirib, tadbirkorga tegishli 10 million so'm pullarni olib voqea joyidan yashiringan. Navbatchilik qismiga berilgan xabar asosida voqea joyiga yetib borgan tezkor tergov guruhi surishtiruv ishlarini olib bordi. Do'konga o'rnatilgan kuzatuv kameralari ko'zdan kechirildi va barmoq izlari olindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi xodimlari olingan barmoq izlarini Dilmurod ismli shaxsga tegishli ekanligini aniqlashdi. U do'konga kirdim, bu do'konga kirdim, choy olmoqchi edim. Sen qaroqda turgan ekanman, to'g'ri. Choyni ko'raman dedim, i choyni ko'rdim. Aslında ben o şu joy var ya, çayı gördüm. Karısam, karı koydu pul türgen ekan. Şeytan yoldan vurup koydu, şunu aldım, çıkıp gittim. Keşke ben saat 9:10'da haber verdim. Bir gün içeri de haber işte, rahmet ama gel. Dokanda kimde bağ mıydı, saat uçuya yaptı? Ben vardım. O yüzden vardı. Ben taşkarımı, taşkarıp kaydım, kurmaya koymak gerekti. Mazkur holat yuzasidan Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Guvohi bo'lganingizdan shuni xulosa qilish mumkinki, qing'ir ishning qiyig'i baribir yuzaga chiqadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizdan o'z mulklariga e'tiborli bo'lishlarini so'rab qoladi.